Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam ham g'iybatni o'z hadis shariflarida juda qattiq qoralaganlar. O'z hadislaridan birida u zoti va barakot aytadilarki, xo'p, g'iybat. Ma'nosidagi kelgan hadislarida ey tili bilan iymon keltirib, qalbiga iymon kirmaganlar, mo'min musulmonlarni g'iybat qilishdan tiyilinglar, dedilar. Ya'ni mo'minlarni g'iybat qilishni o'ziga eb ko'radigan shaxslarni payg'ambar alayhisolatu vasallam tili bilan iymon keltirib, qalbiga iymon kirmaganlar deb qoralayaptilar. Bunga o'xshagan g'iybatni mazammat qiluvchi hadislar nihoyatda ko'p. O'sha hadislarni tartib bilan o'rganib chiqadigan bo'lsak, g'iybatchi mana shu dunyoni o'zida g'iybatini jazosini tortadi. Ana shu hadisning davomida aytiladi, payg'ambarimiz aytadilar: "Ey qalblari, tillari bilan iymon keltirib, qalblariga iymon kirmaganlar, musulmonlarni g'iybat qilmanglar, ularni avratlarini orqasidan tekshirib ochishga harakat qilmanglar. Kim musulmonlarni avratini ochaman deb harakat qilsa, Alloh uni avratini ochishga harakat qiladi. Kim niki Alloh avratini ochishga harakat qilsa, ahli baytini o'zidan ichidan sharmanda qilib qo'yadi", dedilar. Mana birovni g'iybat qilish nima? G'iybat qilishdan maqsad sharmanda qilish uni. El yurt ichida or nomusga qoldirish. Ana mo'min musulmon odamni g'iybat qilib sharmanda qilish, or nomusga qoldirish niyatida yurganni Alloh taolo niyatiga yarasha jazolar ekan. Uni aybini o'zini fosh qilib, uyini ichidan sharmandalik chiqarar ekan. Bir musulmonni sharmanda qilaman deb urundi, g'iybatni qildi, boshqa qildi, qo'lidan keldimi, kelmadimi, uni nimasi farqi yo'q, lekin o'zini Alloh taolo bilmagan tarafidan oilasini ichidan sharmandalikni chiqarib, el yurtni ichida yuzini qora qilar ekan. Bu dunyoni o'zida Alloh bundan saqlasin.